Bir zum vaqt o'tishi bilan 2017-yil ham go'yoki ko'z ochib yumguncha o'tib ketmoqda. Tarix zarvaraqlariga kirmoqda. Biroq tarixan qisqa davrda 1 yil uchun juda ko'p tekshirilgan olamshumul voqea hodisalar ro'y berdi. Kun o'z tahririyati o'z nuqtai nazari bo'yicha eng muhim bo'lgan voqea hodisalarni yodga olishga qaror qildi. 2017-yilning ilk daqiqalaridan boshlab o'zbekistonliklar o'zgacha davr boshlanganini his eta boshladi. Negaki zamonaviy davlatchilikda birinchi marta O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev xalqini telemurojaat orqali shaxsan tabrikladi. Shuningdek 14-yanvar kuni tashkillashtirilgan video selektor yig'ilishida o'sha vaqtdagi sobiq bosh vazir o'rinbosari Rustam Azimov qattiq tanqid ostiga olindi. Xuddi shunday bo'ldi. Oradan 11 oy muddat o'tib, Shavkat Mirziyoyev moliya vaziri Jamshid Qo'chqorov faoliyatiga baho berdi. Unga moliya tizimini tozalashga ko'rsatma berildi. Shuningdek, prezident Surxondaryo viloyatiga safari davomida Angor tumanidagi Zangilanbob qishlog'ida Shodibobo xushboq xonadonida bo'lgan edi. Shavkat Mirziyoyev Shodibobo va u kishining umr yo'ldoshi Salomat momo bilan oilaning kundalik hayoti, farzandlar va nabiralarining tarbiyasi to'g'risida suhbatlashdi va Shodiboboga so'nggi rusumdagi Captiva avtomobilini sovg'a qildi. Mashina haqida gap ketganda Shavkat Mirziyoyev Chevrolet Malibu avtomashinasini boshqarishni xush ko'rishini eslab o'tish lozim. Davlat rahbari 25 mart kuni Toshkent shahridagi qurilishi tugallangan va rejalashtirilayotgan inshootlarni Chevrolet Malibu avtomobilining yangi namunasida borib ko'rgandi. 30 mart kuni esa Shavkat Mirziyoyev raisligida o'tgan video selektorda televideniya faoliyati tanqid qilingan va tizimni o'zgartirish kerakligi ta'kidlangan. Bu sohada ahvol eski hammom, eski tos bo'lib qolayotgani aytilgan. Shundan so'ng may oylarida O'zbekiston 24 nomosida yangi milliy axborot tahliliy teleradio kanal paydo bo'lishi haqida xabar yangradi. O'zbekistonda 2017-yil aprelida faoliyat boshlagan Xalqaro press-klub davlat arboblari, jamoatchilik vakillari va boshqa turli sohalar rahbarlarini studiyaga taklif etmoqda. Jurnalistlar ulardan muhim ma'lumotlarni olishmoqda. Sayyor press-klub jonli tarzda efirga uzatila boshlandi. Quddus Azam boshchiligidagi munosabat ko'rsatuvi haftasiga bir necha marta jonli efirga uzatildi. Biroq yoz eyforiyasi avgustning oxirgi kunlarida adog'iga yetdi. Shundan so'ng televideniya tomoshabinlarni hayratga solishni to'xtatdi. Faqat Shavkat Mirziyoyevning Janubiy Koreyaga uyushtirgan tashrifi yuqori darajada jonli efirlar orqali yoritilgani inobatga olinmasa, O'zbekiston Milliy teleradio kompaniyasidagi shtob tezlik bilan so'ndi. Yil boshida maktablarning 11 yillik ta'lim tizimiga qaytish haqidagi mishmishlar ko'paygandi. Bunga ham oydinlik kiritildi. Dastlab O'zbekiston Respublikasi Iqtisodiyot vaziri o'rinbosari Dilmurod Turdiyev quyidagicha javob berdi. Hozirda biz 9+3, ya'ni 9 yil maktab va 3 yil litsey yoki kasb-hunar kollejlaridagi ta'lim tizimi bo'yicha ishlaymiz va bu tizim o'zini to'laqonli oqlamoqda. Agarda mazkur masalada qandaydir o'zgarishlar bo'lsa, ommaviy axborot vositalari xodimlari albatta birinchilardan bo'lib xabardor bo'lishadi. 16-iyun kuni Toshkent shahrining Uchtepa tumanidagi 78-chi umumta'lim maktabiga tashrif buyurgan davlat rahbari aynan mana shu masalaga murojaat qildi. Shavkat Mirziyoyev shu joyda maktabda 11 yillik ta'lim tizimini qayta joriy etish taklifini bildirdi. Avvaliga bu yangilik Toshkent shahrida tajriba sinov tariqasida joriy etilishi bildirilgan bo'lsa, keyinchalik butun respublika bo'ylab shunday amaliyot paydo bo'lishi ma'lum qilindi. Shavkat Mirziyoyev fevral oyidan boshlab barcha turdagi pensiya to'lovlari hech qanday cheklovlarsiz to'liq hajmda, talabalarga esa stipendiyalarning kamida 50%ini naqd shaklda topshirish haqida ko'rsatma berdi. Yil so'ngida e'lon qilingan qarorga ko'ra, pensiya yoshida ishlayotgan shifokorlar ish shaklining har qanday ko'rinishidan qat'iy nazar pensiya pulini to'liq olishi belgilab qo'yildi. 2017-yilning 1-dekabrdan boshlab budjet muassasalari va tashkilotlari xodimlarining ish haqi, pensiyalar, stipendiyalar hamda nafaqalar miqdori o'rta hisobda 1/15 martaga, ya'ni 15%ga oshirildi. Fevral oyiga kelib, Oliy Majlisi Senati Kengashining O'zbekiston Respublikasi Markaziy banki tomonidan 10 ming so'mlik banknotalarning chiqarilishi to'g'risidagi qarori qabul qilindi. 10 ming so'mlik banknotlar 10 mart kunidan muomalaga chiqarilgan bo'lsa, 22 avgustdan boshlab O'zbekiston Respublikasi Markaziy banki qiymati 50 ming so'm bo'lgan banknot ko'rinishidagi yangi pul belgilarini muomalaga chiqardi.
Oradan 15 kun o'tmasdan valyuta erkin konvertatsiyasi ommaga tanishtirildi. Shunday qilib so'mning AQSh dollariga nisbatan qiymati keskin o'zgardi. Ammo tijorat banklari valyutani sotishda ma'muriy buyruqbozliklarga yo'l qo'yilmasligini bildirdi. 1 martdan O'zbekistondagi tadbirkorlik subyektlari, jumladan yakka tartibdagi tadbirkorlar chakana savdo va xizmat ko'rsatish sohasida aholidan plastik kartalar vositasida to'lovlarni qabul qilishni ta'minlovchi hisob-kitob terminallarini majburiy o'rnatmasdan faoliyatni amalga oshirish huquqiga ega emasligi ma'lum qilindi. Ammo bu xabar amalda sustkashlik bilan ijro etildimi? Yirik bozor va ayrim savdo shoxobchalarida xizmat ko'rsatayotgan tadbirkorlar haligacha hisob-kitob terminalisiz faoliyatini amalga oshirmoqda. Avgust oyining 1-yarmida Toshkent shahridagi Oloy, Yunusobod va Qo'yliq bozorlarida naqd pul yechib olish mumkin bo'lgan bankomatlar ishga tushdi. Har bir bozorda bittadan bankomat o'rnatilgan. Bankomatlarga har kuni o'rtacha 300 million so'm pul qo'yiladi. O'rnatilgan tartibga ko'ra, bitta karta bilan 100 ming so'm pul yechib olish mumkin. Bir kunda bir kishi bir martadan ortiq pul yechib ola olmaydi. Bankomatlar 10 ming, 5 ming va 1000 so'mlik banknotlar bilan to'ldirilgan. Shuningdek, mart oyida O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi milliy haydovchilik guvohnomasining hamda avtotransport vositasi ro'yxatdan o'tkazilganligi to'g'risidagi guvohnomaning yangi namunalarini joriy etish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarorni qabul qildi. Bundan tashqari 2018 yildan boshlab yuridik shaxslarga tegishli avtotransport vositalarini boshqarayotgan shaxslar 2 yilda 1 marta malaka oshirishga majbur bo'ladi. Malaka oshirganligi to'g'risidagi sertifikatlarni beruvchi yagona tashkilot avtotest hisoblanadi. Transport xususida Toshkentni tark etgan tramvaylar yodga tushadi. Ular 15 aprel kuni Samarqand shahrida temir yo'l vokzali Sartepa yo'nalishi bo'yicha qatnovga qo'yildi. Bunda Shavkat Mirziyoyevning o'zi ham ishtirok etdi. Davlat rahbari tarix muzeyi bekatidan temir yo'l vokzali bekatigacha viloyat faollari bilan birga tramvayda keldi. Aprel oyida O'zavtosanoat va GM O'zbekiston aksiyadorlik jamiyati matbuot xizmati internetda mahalliy avtomobillar narxi oshishi haqidagi tarqalgan xabarlar asosga ega emasligini aytib, ushbu xabarlarga raddiya berganiga qaramasdan, GM O'zbekiston kompaniyasi o'zi ishlab chiqarayotgan bir qator avtomobillarning narxlarini oshirdi. 1-iyundan boshlab mashinalar tan narxiga nisbatan taxminan 30% oshirilgani e'lon qilindi. Kompaniya 4-sentyabr kuni barcha mahsulotlarni milliy valyutada sotishini ma'lum qildi. 20-iyun kuni O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining oliy ta'lim muassasalariga qabul qilish, talabalar o'qishini ko'chirish, qayta tiklash va o'qishdan chetlashtirish tartibi to'g'risidagi nizomlarni tasdiqlash haqidagi 393 sonli qarori qabul qilindi. Qarorda bakalavriat va magistratura bosqichiga talabalarni qabul qilishning yangi tartiblari belgilangan. Unga ko'ra super kontrakt shaklida o'qishga qabul qilish qonuniy tasdiqlandi. 2017-2018 o'quv yili uchun o'tkazilgan kirish imtihonlarida O'zbekiston Qurolli kuchlarida muddatli harbiy xizmatni o'tagan va harbiy qismlar tavsiyanomalariga ega bo'lgan abituriyentlarga kirish testlarida to'plangan ballarning 50% qo'shib berildi. Bunday yangilik oqibatida Andijon tibbiyot institutida o'tkazilgan test sinovlarida bir abituriyent eng yuqori 306.9 ball to'plagani shov-shuvga aylandi. Ichki ishlar tizimida shunday katta islohotlar boshlandiki, bu o'zgarishlar ortidan militsiya so'zi ham foydalanishdan olib tashlandi. Bu haqda ichki ishlar sobiq vaziri Abdusalom Azizov xabar bergan bo'lsa, keyinchalik yangi vazir Po'lat Bobojonov tizimni nopok xodimlardan tozalashini bildirgan. Vazir hisobot davrida xizmat intizomini buzgani uchun 7 mingdan ziyod xodimlar intizomiy jazoga, jinoyat sodir etgani uchun 201 nafar shaxs javobgarlikka tortilganini ma'lum qilgan. Yilning o'rtasida Bosh prokuratura Gulnora Karimova va uning sheriklariga nisbatan 2013 yilda jinoiy ish qo'zg'atilgani haqida xabar berdi. Xabarga ko'ra, Karimovaga 5 yil muddatga ozodlikni cheklash jazosi tayinlangan. Dekabr oyiga kelib, AQSh hukumati Gulnora Karimovaga nisbatan sanksiya joriy qildi. Uning nomi endi Magnitskiy qonuni ro'yxatida. Bundan tashqari yil davomida qattiq tanqidlarga uchragan sobiq moliya vaziri Rustam Azimov O'zbekiston hukumati a'zoligidan ham chiqarildi. Uning o'rniga O'zbekiston Respublikasi moliya vazirining birinchi o'rinbosari, ayni paytda moliya vaziri Jamshid Qo'chqorov tayinlandi. Rustam Azimov o'tgan yilning dekabrida moliya vaziri va bosh vazirning birinchi o'rinbosarligidan ketgandi. O'zbekiston temir yo'llari iqtidorlik jamiyati rahbari Ochilboy Ramatov Jumaniyozovich esa bosh vazirning birinchi o'rinbosariga aylangandi. Azimov davridan buyon moliya vazirligida ishlab kelayotgan ko'plab rahbarlar ham ishdan ketdi. Ular qatorida prezident g'azabiga yo'liqqan Ostrogorskiy, moliya vazirligining davlat budjeti bosh boshqarmasi sobiq boshlig'i Ella Ostrogorskaya ham bor.
2017-yilda xalq orasida katta qiziqishga sabab bo'lgan Ahmadboy ishi jinoyat ishlari bo'yicha Toshkent viloyat sudi tomonidan ko'rib chiqish jarayoni boshlandi. Toshkent viloyatida chinozlik Ahmadboy nomi bilan don taratgan Ahmadjon Tursunboyev va u bilan birga 6 kishidan iborat guruhning O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining tegishli moddalari yuzasidan ayblanib, sud ishi bo'layotgani haqida saytda xabarlar berildi. Ming-minglab o'zbekistonliklar taqdiri bilan uzviy bog'liq bu mavzu sayt e'tibordan chetda qolgani yo'q. Dastlab Sayxunobod tumani hokimi Nosirjon Mahmudovich Egamberdiyev tumandagi maktablarning direktorlarini yig'ib, ularni bir qatorga tergan holda kaltaklagani tasvirlangan lavha e'lon qilindi. So'ngra Andijon shahri hokimi Dilmurod Rahmatullayev yig'ilishda shahardagi maktablar, kollejlar va akademik litseylar rahbarlarini so'kib haqoratlagani, ayol direktorlarni tahqirlab yerga urgani ifodalangan audio yozuv e'lon qilindi. Nosirjon Egamberdiyevga nisbatan ma'muriy huquqbuzarlik to'g'risidagi ish qo'zg'atilgan. Andijon shahar hokimi esa ta'lim muassasa rahbarlarini nojo'ya so'zlar bilan haqoratlagani uchun eng kam ish haqining 30 baravari 5 million 167 200 so'm miqdordagi jarima jazosi bilan kutilgan. 21 sentyabr kuni kechki soat 23:00 da O'zbekiston Respublikasi Bosh vaziri Abdulla Aripov boshchiligida videoselektor yig'ilishi o'tkazilib, bu yilgi paxta terimi mavsumi masalasi muhokama qilindi. Hukumat rahbari tomonidan 22 sentyabr kuni soat 17:00 ga qadar paxtaga jalb qilingan talabalar, o'qituvchilar va tibbiyot xodimlarini ortga qaytarish bo'yicha topshiriq berildi. Endi paxtani kim teradi degan masala ochiq qola yozgandi. Birozdan so'ng yoshlarni mavsumiy ish bilan ta'minlash orqali ularning moddiy ahvolini yaxshilash maqsadida fidoiy yoshlar otryadlari tashkil etildi va ular orqali paxta terim mavsumini muvaffaqiyatli yakunlash rejalashtirilgandi. Biroq o'qituvchi va shifokorligini yashirib, paxta terim mavsumiga jalb etilgan terimchilar haligacha borligi ko'p bora aniqlandi. Vodiydan o'qituvchilarni paxta terimiga olib kelgan Toshkent-Andijon-Toshkent yo'nalishida harakatlanuvchi poyezdlar qatnovi shu orada noma'lum muddatga qadar yo'lovchilarga xizmat ko'rsatishni to'xtatdi. O'zbekistonning yangi tarixda ilk marta qo'shib yozganlar fosh bo'ldi. Xorazm va Navoiy viloyatlari hamda Qoraqalpog'iston Respublikasi paxta rejasini bajargani yolg'on bo'lib chiqdi. Toshkent shahri markazida 8 sentyabr kuni O'zbekiston milliy qadriyatlar festivali bo'lib o'tdi. Festival doirasida tayyorlangan mega palov Ginnesning rekordlar kitobiga kirdi. Taomning sof og'irligi 7360 kg tashkil etdi. Uni tayyorlash uchun 50 nafar oshpaz 6 soat davomida ish olib borgan. Bunday tomosha ortidan sharshara brendi ostida go'sht mahsulotlarini ishlab chiqaruvchi Gold Premium Product mas'uliyati cheklangan jamiyatga tegishli korxona ko'zdan kechirilganda 69.6 kg eshak go'shti boshqa go'sht turlariga qo'shib yuborilgani aniqlandi. Bundan tashqari 2017-yilda Qashqadaryodan Toshkentga 10 yildan buyon sifatsiz harom o'lgan mol go'shtini keltirib, savdo rastalariga tarqatgan jinoiy guruhning faoliyatiga chek qo'yildi. 15 noyabr kunidan O'zbekistonda benzin narxi 35%gacha oshdi. Endi AI80 markali avtobenzin uchun 1 litrga 3800 so'm, AI91 markali avtobenzin uchun 1 litrga 4300 so'm, dizel yoqilg'isi 1 litrga 4100 so'm. Hukumatning tegishli qarori yoqilg'i energetika resurslariga jahon bozoridagi narxlarning oshib borayotganligi yuzasidan qabul qilingan. Yilning eng yorqin lahzasi bu O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyevning murojaatnomasi bo'ldi. 4 soat davomida davlat rahbari mamlakatning deyarli barcha sohasiga nazar tashlashga ulgurdi. Milliy xavfsizlik xizmati tizimi kelgusida isloh etiladi. Elchixona va xorijdagi vakolatxonalar faoliyatiga tanqidiy baho beriladi. Albatta 2017-yil mushtariylarni quvonch va hayratiga sababchi bo'lgan voqea hodisalar bilan to'lib toshdi. Aytish mumkinki, o'tib borayotgan yil O'zbekistonning har bir sohasi, xalqi va hayoti uchun sinovli davr bo'ldi. Katta o'zgarishlar, islohotlar hamda yangilanishlar davri bilan 2018-yilga qadam qo'yilmoqda.